videoda reklama bo'lmaydi. Sababi mavzu juda ham muhim. Sizlardan bir iltimos, videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha like bosib, yaqinlaringizga yuboring. Maktablarni ko'rsatyapti, har kuni kelyapti. Maktab o'quvchilari, o'sha 8-mi, 9-chi xudo urganlar, bu bilmayman kim tarbiya bergan bularga, sinfga kirib, partalarni tepib, stollarni tepib, ag'darib, yana ishqiy munosabatlarni oshkora qilyapti. Kecha bir maktabning sinfida bir yigit bilan bir qiz, yigit kirib kelyapti-da, bir qizni bo'yi yetgan o'sha maktab o'quvchisi borib quchoqlasa, endi musulmon qizi nima qilish kerak? O'zini qutqarishlik uchun boyagi tajovuzkorni yuziga urish kerak, atlash kerak, yulish kerak, timdalash kerak. U nima qilyapti? O'sha shilqimning yelkasiga osilyapti-da, bo'ynini osilib yelkasidan silyapti-da. Mana Qur'ondan uzoqlashlikni kasofati. Mana Qur'on o'qitmaslikni oqibati nimalarga olib boradi? Qaysi bir joyda ko'rdingiz Qur'on o'qigan balani shunaqa ish qilib yurganini? Qur'onni o'qita bilish kerak. Qur'onni eshita bilish kerak dedilar yurtboshimiz. Bu shunchaki gapmiz birodarlar. Qur'on o'qigan inson faqat yaxshilikka harakat qiladi. Qur'on eshitgan inson faqat yaxshilikka harakat qiladi. Faqat bizni eng katta aybimiz mana shu Qur'onni eshitmayapmiz. Mana birinchi kundan boshlanganmi xatmi Qur'on? Birinchi kundan boshlangan masjidlarda. Bormayapti-ku, xalq bormayapti-da, sanoqli odamlar. Borib turib xatmi Qur'on 20 pora 20 rakat Qur'on pora dedi. Bir pora yu bir betmi shunaqa o'qilyapti. 9 da boshlanyapti, 15 ta kam 11, 10 ta kam 11 da tugayapti. Boring 11 da 2 soat borib eshitmayapti-da Qur'oni Karimni. Ay, oyoq o'lgur. Oyoq o'lgur. Sen yaramayapsan, meni ko'tara olmayapsan. Mayli, lekin mana shu yerda o'tirib eshit deyotgani yo'q-da. A shuncha gunohlarni qilding, anu yerga bording, mana u yerga bording, yugurding, yelding, endi mana ishdan chiqding. Endi loqal umringni oxirida bir Qur'on eshit o'tir deb borib o'tirib ham eshitayotgan yo'q-da ko'pchilik. Ey birodarlar, o'sha masjidlarda Qur'on o'qib berayotgan qorilar ham osmondan tushgan emas, u kimnidir gulday farzandi u. Bir paytlar hamma bolalikni yoshligidan kechib, otani o'rnida, qo'ynida, onani qornida, yegani oldida, yemagani oldida yeb ichib yotgani yo'q, erkalikni qilib. U o'sha hujrani, o'sha popanay bosgan, qotgan nonini yeb, o'sha joyda iligan ovqatini yeb ichib, mayli, o'shani Qur'onni. Endi buguncha hamma dunyoning eng ne'matlari shular oldida. Keling qoraka, keling marhamat, mana buni oling, keling o'tiring, keling qoraka. Hamma papalab ketida yugurib yuribdi. Nega? Nafsidan kechdi, rohatdan kechdi, to'yib uyqudan kechdi. Ana endi bugun Xudo xudoyiqlatsa, ana shu narsalarni rohatga aylantirib berdi. Yosh-yosh bolalar, odamlar izzat qilib ketidi, yelib yugur yurdi-yu. Nega? Bu kalomullohga bo'lgan xizmat hech qachon ikki dunyoda zoyi bo'lmaydi, birodarlar. Kalomullohni o'qitgan inson, kalomullohni bolasiga o'qitgan inson ikki dunyoda aziz bo'ladi. Mana qancha-qancha joylarga boryapmiz. O'g'li xatmiga o'tyapti. Xatmi Qur'on tugagan kuni imom domlalar o'sha qorini otasini tepasiga to'n kiygizyapti. Sizga rahmat otajon, bolangizni qori qilganingizga rahmat deb to'n kiygizyapti. Birodarlar, bu otasi ilm yo'q, kerak bo'lsa Qur'oni Karimni oyatlarini ham bilmaydi, harfini ham bilmaydi. Lekin bolam o'qi, o'qisang yaxshi inson bo'lasan. Qara, mana qo'shnining bolasi qori bo'lgan, sen ham qori bo'lgin bolam. Men ham bir maza qilib sani orqangdan faxrlanib yuray deb hamma xizmatidan kechdi, bolasini o'qitdi. Bugun dunyoda to'n kiygizilyaptimi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomat kuni kalomullohni yod olgan qorilarni otasini, onasini boshiga izzat toji kiygiziladi. U izzat tojidan chiqayotgan nur bu dunyoni quyoshini nuridan ko'ra nurliroq bo'ladi deganlar. Mana shu mukofot qiyomatda o'g'lini qori qilgan, o'g'li navarasini qori qilgan otalarni, bobolarni shundoq nur kutib. Qarang, qorilarga 400 ta o'zini ahlidan 400 ta insonni shafoatini nasib qilar ekan. Kalomullohni yodlagan qoriga mana ota tomoningdan, mana ona tomoningdagilar turibdi. Bular yetarlicha xatolari bor, bular gunohlari kechirilmadi, tavbalari qabul qilmadi, chunki bular azobga mustahiq. Mana xohlaganingni olib shafoat qilib jannatga kirgizib yubor degan huquq berilar ekan. Qarang,
ana şu hukukka qori yega bo'lar ekan 400 tasini shafaat qilar ekan. Bitta qori.